bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim sekulyarizm islom mezonida de mavzusida darsimiz davom etyapti bugun yigirma beshinchi aprel ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darslarda 3 bob o'rgandik kitobimiz asli 5 bobdan iborat birinchi bobda nasroniylarni e'tiqodiy va shar'iy jihatdan buzilishlari bidat xurofotlari haqida gapirdik ikkinchi bobda ana shu sekulyarizmga sabab bo'lgan omillar haqida gapirildi uchinchi bobda uning ko'rinishlari haqida gapirildi siyosat iqtisod ilm fandagi jamiyatshunoslik axloq adabiyot va san'at sohasidagi sekulyarizm ko'rinishlari gapirildi endi uchinchi bobdan oxirgi oltinchi bo'lim bugun dinga nima qoldi degan mavzu ya'ni mana shuncha narsani dindan ajratib tashlashibdi shu sekulyarizm degani siyosat iqtisod jamiyat axloq ilm fan o'zi hayot shulardan iboratku dinga nima qoladi shundan keyin endi din nimani muhokama qiladi bu yerda ilmiy jihatdan ham qarasangiz hamma narsani bu davlat egallab oladi demak yoki jamiyat odamlarga faqatgina din deganda rasmiyatchilik qoladi keyin hozir mana shu haqida gapiradi ya'ni rasmiyatchilik degani shu o'lsa borib ko'mib kelish xristian urf odatiga ko'ra qora kiyimni kiyib olib va nikoh o'qisa borib cherkovda baribir popni oldida uni roziligini oq fathasini olib qo'yish bo'ldi shunaqangi rasmiytchiliklar qoladi endi buni tushunar tushunarkanmiz o'zimizdagi islomni ham mana shusigina qolganini tushunamiz aksar odamlarda islomdan ana shu qolgan faqat rasmiyatchilig ya'ni tug'ilish o'lish marosimlar va hokazo kanisa bilan ilm o'rtasidagi to'qnashuvlar mana shularning hammasini kanisadan ajratib olishga sabab bo'ldi ular keyin boshqa dinlarga ham buni tadbiq qildi nafaqat kanisani diniga mana islom diniga ham tadbiq qilishdi işte shunaqangi tushunchalarni yevropada ilohdan ehtiyojsizmiz degan avlod paydo bo'ldi ya'ni ilohga o'rta asrlarda ehtiyoj bo'lgan hozir zamonlar uda ehtiyoj yo'q endi hamma narsani odam o'zi chiqarib ola oladi xohlagan odam xohlagan gapini gapirishi tanqid qilishi yozishi film qilib ishlashi mumkin bu fikr erkinligi faqat dindan halol haromdan gapirmasangiz bo'ldi yani ana shu sekularizmning oxiri natijasi dindan gapirishsiz u bo'ladi faqat boshqa joyda emas yevropaning mana shu hayotini xulosa qilib yozuvchi jorj santiat aytadi bizning hayotimiz komilligicha va aqlimiz hammasi demokratik ozod ruh bilan burkangan u ruhki ollohga ki iymon keltirmaydigan ozod davlat ruhi deb gapirgan yani ana shundan keyin ham bugun odamlarda ajablanasiz demokratiya bu bir nizom xolos bu hech qanday bir qonuniy e, narsa emas u uni dinga hech qanday zidjoy yo'q <laughs> deyishidan ana shu demokratiyani ichida yashab shuni tadbiq qilayotganlar o'zlari aytyapti mana ollohga iymon keltirmaydigan ozod hur <laughs> davlat ruhiyatida yashayapmiz biz degan bir <laughs> biriga qarama qarshi narsa demokratiya bilan ollohga iymon ya'ni endi o'sha ilmiy bahschi kishilarni ichida haftada bir <laughs> yakshanba kuni kanisaga borib keladiganlari ham uchrab turadi lekin o'shalar ham haftani qolgan olti kunida kanisaga qarshi gapiradi bu o'zimizda mana hokimlar ham ateistlar ham hammasi juma kuni masjidga borib keladida keyin olti kun maktabda boshqa joyda ishxonada dinga qarshi kurashadiyu shunga o'xshaydida haftaga bir borib keladi qolgan olti kunda esa dinga qarshi kurashishga ishlatadi mana shunaqa bo'lib qoldi g'arb hayoti ham to'g'ri uh, aytsak g'arbdan kirdi bizga ham o'shanaqa hayot masalan faylasufi keladi o'zini ilmu nafs mu mutahaddisi ya'ni shu ilmu nafs falsafa haqida psixologiya haqida gapiruvchiman deb talqin qiladida aytadiki din bu odamzodni tuyg'ularini bug'adi psixologiyasiga ta'sir qiladi deb dinga qarshi kurashadi u iqtisodchisi keladi biz zamonaviy iqtisodimiz rivojlanishi uchun eskicha diniy qaydlardan ozod bo'lishimiz kerak halol harom degan ishlardan hali aytganimizdek mana aroqxona ochadimi fohishaxona ochadimi bu biznes shuningdek ayol uyda o'tirish kerak onalik qilish kerak degan gaplardan ham ozod bo'lmasak iqtisodimiz rivojlanmaydi biz dunyoviy davlatda yashayapmiz deydi ularchi shuningdek jamiyatshunoslik sohasidagilari keladi ular din haqidagi odamlarni fikriga masxara nazar bilan qaraydi ular aytadiki din bu odamzodni fitrati emas odam asli o'zi dinni o'ylab chiqqan xuddiki siqilgandan zerikkandan nima bilandir ovunish uchun odam chalg'iganidek o'rta asrlarda odamlar, odamlar din bilan chalg'agan sizlar judayam sodda odamsizlar dinni samodan tushgan deb shundan qo'rqib yurasizlar deb o'zlaricha bu jamiyatshunoslar odamlar dindorlarni ustidan kuladi ular aytadiki din aqlsiz jamiyatni avrab turadigan narsa buning tasdig'i shuning uchun ham haligacha afrika o'lkalarida qarasang dindorlik ko'p deydi musulmonda ham masihiysida ham chunki ular aqlsiz odam qancha rivojlansa dindan shuncha ehtiyoji yo'qoladi deydi mana rivojlangan davlatlarga qarasang dindorlik kam afrika davlatlariga qarasang dindorlik ko'p deydi demak shundan xulosa qiladi u jamiyatshunoslar din nima desa kallas ishlamaydiganlarni ovuntiradigan narsa deydi rivojlangan jamiyatlar esa kallas ishlaydi ular boshqa narsalar bilan ovunadi keyin ilm fan haqida gapiradiganlar keladi ular aytadiki borliqdagi hamma narsa tabiat qonunlari bilan yuradi sizlar juda soddasizlar ollohni qonuni deb tabiat qonunlarini gapirasizlar deb bu tomondan ular dunyoviylikka targ'ib qiladi keyin san'atkorlik adabiyot sohasidagisi keladi dedik u ham aytadiki sizlarni bu san'atkorlik adabiyot haqidagi tasavvuringlar judayam tor jinsiy narsalarni sevgi muhabbat romantikani ayb deb bilasizlar fan adabiyot ya'ni san'at adabiyot u o'zini mevasini berish uchun ozod bo'lishi kerak unda bunaqa romantika jinsiy sahnalar bo'lishi kerak deb bu tomondan u dunyoviylikka tortadi keyin siyosatchisi keladi deyapti o'rta asrlardagi insonlar dinni deb qancha qon to'kkani siyosiy qoroqlik shularni misol qilib hozirgi zamonga shuning uchun ham bu siyosatga din yaramaydi hozir o'zimiz o'zimizni qonunlarimizni chiqarishimiz kerak deb ular bu tomondan dunyoviylik qiladi ollohga itoat qilish u insonning hurriyatini cheklaydi aqlini cheklaydi deydi bular shuning uchun inson o'zi o'ziga itoat qiladigan o'zigia o'zi bo'ysunadigan bir qonunlar chiqarish kerak deb davo qiladilar endi bu fikr qarashlardagi mana shu sekularizm sohiblarining fikrlari endi amaliy hayotga qarasak qanday bo'ldi natija biz aytdik sekulyarizmni ikki xil ko'rinishi bo'ladi o'zi dunyoviylikda ya'ni birinchisi dinga qarshi kurashadigan sekulyarizm bular sharq hayotida ko'rinadi xitoy rossiya mana shularda bizni o'zimizni davlatlarda ham dunyoviy bo'libgina shunchaki dunyoviy bo'lib qolmaydi kurashadi balki dinga ikkinchi sekularizm bor bu dinga qarshi kurashmaydi lekin dinsiz faqat hayot bu g'arbdagi shunchaki din yo'q lekin kurashmaydi bunday o'zini ichida g'arbda amerikada qarasangiz shunaqa hech kim sizni musulmonligingizga qarshi kurashmaydi lekin hayotda din yo'q baribir endi sharqda sovet ittifoqi zamonlarida kommunistlar aytardiki biz o'zi din degan bir afyo'ndan insoniyatni xalos qilib bo'ldik din tugadi deb gapirardi ular chunki bizni millatlarda haqiqatdan dinni yo'qotib yuborganday bo'lgan lekin ularni bir xom xayoli ekan mana yana din chiqib kelyapti baribir ular shunaqa qilib kurashadi ammo endi g'arbda qarasangiz kapitalistik tuzum ya'ni dinsiz sekularizm dinga qarshi kurashmasada ularda mana shu dinsizlikni xilma xil ko'rinishlari bor garchi kurashmasada dinga o'sha yerda dinsiz tabaqa aytadiki biz dinga qarshi kurashmaymiz kanisalar mana ishlab yotibdi deydi balki kundan kunga adadi ziyoda bo'lyapti mana haftada bir kun ochib berganmiz kanisalarni hamma idoralar davlat tashkilotlari yakshanba kuni rasman dam olish e'lon qiladi kim xohlasa o'shanda bora. kanisaga boradi kanisada rohiblar mavizasini eshitadi nashidalarini eshitadi deydi shaxsiy erkinlik bor xohlasang boshqalarni ham nasroniylik diniga chaqir da'vat qil majburlamagan holda xohlasang boshqa o'lkalarga borib missionerlik qilib nasroniylikka da'vat qil odamlarni xohlasang kanisyaga bormoq mumkin mulkingni vaqf qilib ket hech kim senga indamaydi deydi nima kerak yana endi ana shu gaplarni garchi o'zi bizda sekulyarizmni dinga qarshi ko'rinishi bo'lsada lekin axborot bunday minbarlarda dinga qarshi bo'lmagan sekulyarizmdek qilib gapiriladi bizda ham masalan mullalarni eshitasiz mana masjidlar ochiq madrasalar ochiq kim seni qo'lingdan ushlayapti deydiku ana yani shunda ular nima demoqchi bo'layotgan bo'ladi g'arbdagi dinsiz sekulyarizmni muzlarga misol qilib aytayotgan bo'ladi holbuki ular shunchaki dinsiz sekularizm emas dinga qarshi sekularizm endi mayli aytaylik shu gaplar rost bo'lsa ham mana haftada bir masjidlarga borish ochilngan hamma narsa bor shu bilan endi dinni haqqini berish bo'ladimi shu ular aytyaptiki mana shu dinni haqqini berish ha yana aytishadiki masalan davlat odamlari ham boradi kaisiga ko'rasan nikohlar kasda o'qiladi garchi bir rasmiyatchilik bo'lib qolgan bo'lsada lekin hammasi shu a bo'ladi ko'pchilik odamlar kanisaga borib nikoh o'qitishni o'zlarini nikohini halolligini sharti deb biladi garchi u qonuniy nikohi bo'lsa ham borib uni halollab oladi shundan chiqib ular aytadiki din o'zini o'rnida turibdi nufuzi bor deydi xos bir doirada faqat endi aslida haqiqatda esa din olloh nozil qilgan din hech qachon hayotni bir qirrasidan ajratilishi mumkin emas ho'p endi agar shular hozir sekulyarizm sohiblari aytayotgandek bu dinga berilingan ma'lum bir vaqt haftadagi yoki bir ma'lum ishlar shu ham o'zi dinga to'liq berilsa qani edi lekin shu ham hatto dinga to'liq berilmagan masalan haftada bir kun dinga deyishyaptiku o'sha haftada bir kun ham emas dinga dalili bu narsani cherkovga borishganda yarim soat bir soat o'tiradi pop uzoqroq gapirosa odamlar shikoyat qiladi yoki bizni islom olamida qarasangiz haftada bir kun deydi mana juma kuni masjidga boryapti bo'ldida bir kun bormaydi o'shanda ham bir soat boradi imom ko'proq xutba qilib borsamdham shikoyat qiladi o'sha ham hatto dinga xolis emas ya'ni bir kuni ham haftada yoki o'sha nikoh marosimlarini ham qarasangiz mana bizda ham hech kim sizni urishmaydi mullaga borib nikoh o'qitsangiz mana diniy erkinlik deydi lekin mullaga nikoh o'qitib keyin qonuniy nikohdan o'tmang keyin jazoingizni ko'rsatadi demak agar u nikohlar shunaqangi marosimlar to'liq dinga berilngan bo'lsa qonuniy nikoh yo'qligi odamlarga farqi yo'q bo'lishi kerakda uni baribir ijroatlarini qilib berish kerak qilib bermasligi daliliki u baribir uni nikoh sanamaydi diniy nikohni ya'ni o'sha dinga berdim degan jihati ham to'liq berilmagan demoqchimizyani aksi esa mumkin qonuniy nikohdan o'tishingiz keyin diniy nikohdan o'tmay yurishingiz mumkin lekin diniy nikohdan o'tib qonuniy nikohdan o'tmay yurishingiz mumkin emas unaqada sizni bolalaringiz rasmiy bolangiz hisoblanmaydi ishlaringiz hujjatlaringiz boshqa bitmaydi ya'ni bu narsadan ajablanma deyapti sababi bularni e, bu tushunchasini olloh o'zi qur'onda shuni aytib qo'ygan oyatida ularni sheriklarini narsalari ollohga yetmaydi ammo allohni narsasi bo'lsa u sheriklariga ketadi ya'ni qadimda makka mushriklari o'zlarini olihalariga atab qurbonlik qilishgan tabiiyki qurbonlikni olahani bir tagiga olib borib so'yadi endi ollohga yetmaydi unaqangi qurbonlik kerak ham emas allohga ollohni haqqi ularni butlariga ketadi olihalarigada lekin olahalarini haqqi ollohga yetib bormaydi ana shu yomon judayam yomon hukmidir ularda deb keltirgan hozirgi bu busklaizm jamiyatidagi din ham shunga o'xshaydi jamiyat davlat shularni huquqlari allohni haqqiga aralashadi shar'iy nikohga taloqqa va hokazo lekin ollohni e, haqqi ularni haqqiga aralasha olmaydi davlatn ishiga ya'ni hozir mana shuni aytdikku nikoh diniy bo'lsa inobatga olinmaydi qonuniy bo'lsa inobatga olinadi aslida esa bu narsa ollohga kerak emas unaqangi chala din ulari faqat tushuntirish uchun aytilyapti dinni davlatdan jamiyatdan ajratdik deb keyin o'sha dinni o'zini sohasini ham baribir to'liq dinga berishmaydi asli insonni qalbida bu ikki narsa jamlanmaydi ya'ni buyog'i din buyog'i dinsizlik degan narsa olloh qur'onda aytib qo'yibdibir insonni ichida olloh ikkita yurak qilmagan bu yog'i dinsizlikka ishlaydi bu yog'i dinga ishlaydi ya'ni unaqa bo'lmaydi hech qachon shunday qilib yevropa g'arb jamiyatida din ikkita tushunchaning o'rtasida qoldi yo siz dindor bo'lsangiz diniz quruq rasmiyatchilik shunaqa bo'lib qolishi kerak yoki dinga qarshi dinni ustidan kulaydigan masxaralaydigan keyin o'zicha o'zini bir hur deb ataydigan shunaqangi odam bo'lishingiz kerak ateist yani. atest uchinchi din ya'ni uki haqiqiy din yo'q yo rasmiyatchilik dini yoki umuman dinsiz bo'lishingiz kerak A, bu narsa hozir bizna islom o'lkalarida ham tadbiq qilingan narsa siz yo rasmiy musulmon bo'lishingiz kerak yoki diniy idora sizga taskiya bergan shu mullalar nima desa xuddi shuni qilishingiz kerak rasmiy musulmonsiz shunda siz dini sizda rasmiyatchilik yo umuman musulmon bo'lmasligingiz kerak dinga kirib dinga amal qilmasligingiz kerak uchinchisi haqiqiy musulmon bo'lishingizga imkon yo'q yoki hayotni hamma sohasida islom bo'lishi kerak deydigan musulmon unga sizga ruxsat berishmaydi terizga aylanasiz unaqa bo'lsangiz shundan ko'rasanki ha haftaning bir kunida yakshanba kunida rasmiyatchilik uchun cherkovga borib keladi deyapti de lekin keyin boshqa bir ishxonasida boshqa joyda o'sha ishidan o'zi hijolat bo'lib o'tiradi uyalib sheriklariga aytishdan yoki sheriklari uni o'sha kanisada ko'rib qolsa ular ko'rib qolganidan hijolat bo'lib o'tiradi bu xuddiki bizda mirshablarmi yoki bir shunga o'xshagan davlat ishida ishlaydigan odamlar <laughs> ozib yozib bir <laughs> jumaga borib <laughs> qolsa u ham bir <laughs> janozaga qo'shilibmi tovuti orqasidan keyin uyalib yuradiyu o'sha ishidan masjidga borganidan o'zini bir hamkasblarini oldida mana shunga o'xshaydida bu ham o'zi haftada bir kun dinga amal qiladi bir kun emas soatlar ya'ni o'shandan keyin olti kun uyalib yuradi amerikalik yozuvchilardan biri moddiyatni dinga tug'yoni haqida gapiradi ya'ni shu yevropa hayotida shunaqa bo'lib ketdida moddiyat kuchayib dinni umuman yo'q qilib yubordi aytadiki e, inglizlar shunday xalqki ular ingiltraning bankiga iboat qiladi ular deyapti haftada olti kun bankka sig'inadi keyin yettinchi kunda kaisaga boradi deyapti qarang kofir yozuvchini gapi lekin haqiqat olti kun bankka ibodat qilish degani ishlaydi tinmay pul topish uchun bankka hisobga pul qo'yish uchun olti kun ishlaydi a keyin yettinchi kunida yakshanba kuni dam olishda bir endi xuddiki bog'ga bir parkka dam olishga borgandek kasa borib qo'yadi nomiga yettinchi kunida shu emasmi hozir o'zimizdagi juma oylar ham olti kun bankka ishlaydi u ham bank bo'lmasa ham yoki boshqa o'zini shu ishiga keyin haftada bir kun jumaga u ham kechki boshqa bo'lib sekin borib qo'yadi lekin voqelik qarasang o'sha yettinchi kunham to'liq kanisaniki emas ya'ni yettinchi kunda kaisaga borayotganlar ham o'zi barmoq bilan sanalik o'sha yettinchi kunda butun davlat borsa qaniydi endinisaga yo'q u ham barmoq bilan sanadik endi bu buyoqda bizni o'lkalarda ham xuddi shunaqa yettinchi kun gün, juma kuni masjidlarga sig'may ketib butun xalq jumaga borsada ko'chalar huvillab qolsa endi qaniydi shu ham katta gap yo'q o'sha şey ham jumaga borayotganlar ham sanoqli odam o'zi endi shu jamiyatni ichidan yana keyin chiqib sizga dindorlar ko'payib ketyapti hamma mulla bo'lib ketaveradimi deb kuyib ketaveradi qani ko'payib ketgani haftada bir kun boradi o'zi o'shanda ham hamma bormaydi shuni ko'payib ketishdi deb gapiradi keyin o'sha bir kun borgan barmog'i bilan sanlik odamlar ham kanisaga borib qarasang uxlab o'tiradi deyapti u pop chiqib gapirayotgan gaplari ularni qalbiga yetib bormaydi esnab insasi qotib gap berib bir birov bilan ana shunaqa qilib bir xayol surib o'tirgan bo'ladi a bu jarayon xuddiki bizdagi hozir musulmonlar jumada o'tirishini bunday videodan qarasangiz ko'rinadi hammasi bir, -bir biriga suyanib qolgan bir telefon qarab o'tiribdi bir birov bilan gaplashib yotibdi imom ma'ruza qilayopbdi quruq ma'ruzada ham rasmiyatchilik gaplar hech kimni qalbiga yetib bormaydi keyin kanisalarni shunday endi obod qilib qo'yishganki u yerga borgan odam xuddiki bir muzeyga saroyga tomoshaga borganga o'xshaydi deyapti pop bu yerdan zohidlikdan bir nimalardan gapiraveradi odamlar esa kanisani dabdabasiga og'zi ochilib har yoqqa qarab alanglanib o'tirgan bo'ladi lo'stralarga oltin rang yugurtirilgan haligia ustunlarga mehroblarga bu ham xuddi shunday bizni jamiyatlarda ham masjidlar odamlarni uncha munchasini uyidan dabdabalik ha allohni uyi nima qilibdi deydi ollohni uyi shunaqa qilinishi kerakmi rasulullohni zamonlarida qanaqa bo'lgan ollohni uyi rasululloh uni qiyomatni alomati deganlarku ollohni uyi deb uni naq inkor qilishdi odamlarga qarasangiz shuning mana o'zini uyidan chiroyliroq joyga kelib qolgan uyida kerak bo'lsa issiq o'lkalarda konditsioner yo'q masjidda konditsioner bor o'sha uchun kiradi masjidga sovuq o'lkalarda bo'lsa uyda gaz yo'q svet yo'q istaydigan masjidga kirsa issiq ana shuni bir bahonasida masjidga kirib qolgan dam olib o'tiradi masjidga kirib boshqa narsa yo'q yani lustralar masjidlarda yani, ham mehroblarda kanchkorlik naqshlar yumshoqqina gilam uyda unaqa gilam yo'q ana yani shularga qarab termilib o'tiradi masjidga kirgan kishi b' bu endi kim haftada o'zi bir kun kiygan bir soatga kiygan odamni ahvoli keyin sizga bular hamma yoqni dindorlar bosib ketyapti deb shikoyat qiladi yana ana shuning uchun bu sekulyarlar musulmonlarga shu dindorlarga aynan musulmon bo'lsa ham har qanday dindorlarga minnat qiladigan o'sha soatiga ham qara deyapti ya'ni haftada bir soat kanisaga yoki masjidga borishga ketayotgan soatni minnat qiladida ular shu o'quvchilar o'qish kerak bormaslik kerak ishchilar ishlashi kerak bormaslig kerak o'sha bir soat ham asli dinni haqiqiy ruhiyatini tushuntiradigan soat bo'lmaydi o'sha ham baribir o'sha bir soat ham davlatni xizmatiga ishlaydi baribir mana minbarlarda juma kuni nimadan ma'ruza qilinadi asosan tinchlikni qadriga yetish vali amriga itoat juda borsa yetimga yaxshilik qilish shu o'sha bir soat ham ollohga ishlamaydi ya'ni faqat shu odamlarni manfaatiga ishlaydi davlat manfaatiga ishlaydi shunga ham yana ular alami kelaveradi o'sha bir soat masjidga ketib qolyapti o'shani u'rniga ishlash kerak o'qish kerak deb shuning uchun maktab bolalarini qo'ymaydi ishda ishlayotganlarni qo'ymaydi o'sha bir soatga ham shunaqa davlat dindor deyiladimi haftada bir soatini qizg'anadi u ham o'zini foydasiga ishlaydi aslida amerikalik adabiyotshunos emerson aytadi bu bir ming sakkiz yuz sakson ikkinchi yil milodiy yillarda ya'ni bir yarim asrlar avval yashab o'tgan shoir adib ya'ni din kuni din kuni deganda şey o'sha boriladigan yakshanba kuni nazarda tutyapti din kuni hozir poplarda ham qarasang o'zining nurini tabiiyligini yo'qotgan u bizga yoqimsiz kunga aylanib qolgan tezroq tugasa deb o'tiramiz deyapti yakshanba kuni bir kun din kun deb nomlab olishgan boradi ham bir soatlik pobni xutbasidan tezroq tugasaylik deb o'tiramiz deyapti yoqimsiz o'sha ham va poplarni namozi duosi boshlangandan bizda siqilish zerikish boshlanadi odamlarimizda deyapti va o'shanda biz kimlarimizdir qarasang kiyimga o'raib olgan kimlarimizni qarasang bir chetroq joy izlayotgan bo'ladi bir mizg'ib olish uchun yoki birov bilan gaplashib olish uchun tuyanib ustunlarni orqasida devorlarga burchaklarda biror kishi u popni gapirayotgan gapiga diqqat bilan quloq solmaydi bir marta men quloq solib ko'rdim u popni gapiga deyapti nima deyapti endi bu odam deb endi baribir bu odam o'zi emerson ya'ni yozuvchi uçu bo'lgani uchun boshqa haligi ensasi qotib eslab o'tirgan odamlarga o'xshamaslikka harakat qilyaptida quloq soldim deyapti nima deyapti pop o'sha quloq solganimga pushaymon qilib yubordim chunki qaytib kanisaga kelmaydigan qilib yubordim meni deyapti popni gaplari nimani gapirgan chunki o'sha aytganimizdek o'zi bir muzeyga o'xshagan popga kirib olib cherkovga ya'ni o'zi ham dunyoga botib qolgan dunyoga berilmaslikdan gapirganda odam jahlini chiqaradimi bu shuning uchun aytyaptiki quloq solganga şey pushaymon qilib yubordi uni gaplarini işte, e popni gapini ya'ni faqat dunyoni yani yomonlaydi ana shu o'z dunyoga botib yotbdi bizda ham odamlarda mana shunaqa tushuncha paydo bo'lgan hozir qarasangiz mullalarni qo'lida ikki ming dollarlik soat katta katta moshinada keladi masjidga uyiga borsangiz villa qasr odamlarga keyin zufdan gapiradihi sabrdan gapiradi osonda deydi unga mullaga uni hamma narsasi bor shundan bildimki deyapti qarang aytyapti odamlar demak haftada bir kun o'sha işte, din kuni yakshanba kuni kanisaga borar ekan kanisa uchun emas u o'rganish bo'lib qolgani uchun ekan aks holda hech kim u ibodatxonani qasd qilib o'zi bormaydi deyapti ya'ni o'rganish bo'lib qolgan degani shu bir dam olish kunida parkka boriladiku shunga o'xshagan narsa bo'lib qolgan u kanisaga borib kelish yani. endi bizdagi oylar <laughs> shunaqa bo'lib qolgan hozir <laughs> hayitda mana o'rganish <laughs> bo'lib qolgandan hayitga boradi yotadi turadi o'zi ham bilmaydi nima qilganini namoz o'qiganda yotib turadi bir <laughs> biriga aranglab keyin qaytib keladi masjiddan keyin o'tib mozorga o'tadi u yoqdan otasini ruhiga bo'g'irsoq baxshida qiladi shu bilan bo'ldi din ana shu keyin qaytib keladi keyin yana o'sha aytadi emiron kanisadagi cherkovda o'sha poplarni men da'vatida qarasam uyalishni ko'rardim deyapti ya'ni ular o'sa kanisani tarixidagi ishlaridan uyalib tili erkin emas masalan agar bir ilmiy narsani gapiray tavrotdagi injildagi desa shamandasi chiqib ketadi bunday kanisada mana fiziklar o'tiradi kimyogarlar va hokazo adiblar yer koinotni markazi shunaqa gaplarni gapirish kerak bo'ladida u injilidan gapirsa tabobatdan gapirish kerak bo'lsa xristianlarda aytdik tabobat faqat duolar ustiga qurilgan shu injildan ruqilarni o'qib qo'yadi yaxshi bo'lib ketadi dori darmon ustiga qurilmagan tabiblar o'tirgan bo'lsa bu yoqda ma'ruzani eshitib ulardan uyaladimi koinot haqida gapirish kerak bo'lsa ham siyosat endi umuman yo'q u boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa gapirishga o'sha poplarda siqilish tortinishni ko'rardim deyapti dinni botilligidan bu gapirolmaydi u nimaga chaqirsin seni masalan kanisaga chaqirish uchun tungi taomga chaqirsinmi tungi taom degan narsani o'tdikku xristianlarda isoni go'shtini yeyapmiz qonni ichyapmiz deydi nom bilan mayda ichib bu kulgili narsaku shunga chaqiradimi mutafakkirlarni yoki haligi o'z dunyoga botib yotib dunyoga berilmaslik haqidagi ma'ruzasiga chaqiradimi nimaga chaqiradi deyapti shuning uchun ularni hammasida ma'ruza paytida siqilish hijolat bo'lib ma'ruza qilishini ko'rardim deyapti buni o'sha bizni o'zimizdagi yasama mullalarni ma'ruzalarida ham ko'rasiz o'zlarini ham shu gapirayotgan paytda hijolat bo'lib ketib ko'zlari o'ynab erkin gapira olmaydi chunki erkin gapirish uchun o'zida odamni erki bo'lishi kerak o'zi o'shanaqa bo'lmasligi kerak bular hammasi shu bir kofirni mana bu odamni gaplariga bir yarim asr o'tibdi qarang endi bugungi zamonimizni ko'rganda nimadir ekan bu odam g'arbnimi yoki musulmonlarnimi holatini ko'rganda yana aytadi shu emerson ya'ni sen kanisaga borsang ko'rasan kanisani bir chetida yani tashqariga bir yonidagi xonaga chiqish eshigi bo'ladi yigit qizlar kanisada duolar qilib poplarni duosini oladida keyin keo'sha yonidagi chiqish eshigidan zalga o'tadi deyapti keyin bir beri birini beri qo'lidan ushlagan bir birini biqinidan ushlagan vals tushishadi kaisan haligi zalida va kanisadagi nashidalar o'rnini bu buyoqda romantik qo'shiqlar egallaydi keyin deyapti pop bu yoshlarni demak kanisadan chiqqandan keyin ishiga aralasha olmaydi ularga qarab faqat yoshlar yani bila ularga mumkin degandek miyig'da kulib ketaveradi din shunday masjid chegarasidan chiqish bilan tugaydi demoqchida masjid cherkovda aytyapti biz masjid deb talqin qilsak ham bo'ladi o'zimizni hayotga ya'ni shunday o'shai devordan tashqariga chiqish bilan tugaydi shuni keyin mana odamlarda hozir qarasangiz masjidlarda ayollarga uzun kiyim va ro'mol qovyib qo'yish joriy bo'lyapti nimaga yalang'och bo'lib keladida kirib o'shani kiyib namozini o'qiydida ya'ni yalang'och bo'lib chiqib ketadi shunday chegaradan bu yani. yani, buyog'i yani, din chegaradan uyog'i din yo'q masjidni yo'q uyog'ida yana ko'p gaplar keltirgan ekan shu yuqoridagi emersonning gaplaridan bizga bu hammasi kerak emas maqsadini tushuntirdik shu darajada odamlardan din haqiqati yo'qolib rasmiyatchilikaylanib qolgan yana bir yozuvchi marli chalid degani aytadi g'arbda odamlarni hayotida din qanday rol o'ynashi haqida statistik tahlil o'tkazilibdi din nima deb odamlardan so'rashgan sen dinga qay darajada hayotingga roli bor deb o'ylaysan dinni minglagan shaxslardan shu narsa so'rab chiqilingan shunda ularning aksari dinni hayotida hech qanday roli yo'qligi din bir tuyg'u emasligini shunchaki bir rasm rusum ekanligini aytishgan Yani bu xalqni fikri endi din haqidagi ana shu fikrga shu ilmoniylik ya'ni sekularizm sabab bo'lgan xalq shunaqa fikrlashiga bu odamlar yani. din, dindor odamlar emas degani emas deyapti ya'ni ateistlar emas dinni hech qanday hayotga roli yo'q nim aloqasi bor deb javob berishganda u ateistlar emas ular o'zini masihiy sanaydigan odamlar ular kaga boradi kerak bo'lsa ular bunday tushunganligining sababi chunki din ularni hayotida hayotdagi boshqa sohalardan ajratib tashlaningani shuning uchun ularni qalbini tubiga yetib bormaydi shuning uchun ham kanisa bu narsadan tashvishga tushgan ular ko'p shikoyat qiladi poplar ya'ni biz odamlarni qalbiga yetib borolmayapmiz deb buning sababi din uni erki o'ziga berilishi kerak yetib borish uchun biz islomd doim aytamiz u daraxt bo'lsa meva berish uchun uni ildizini tinch qo'yish kerak ammo bu ahmoqlar tushunmaydi davlatlar islomdan meva berishni talab qilaveradi ya'ni axloqlik qadimdagidek bir mutafakkirlar ulamolar chiqishini bu buyodan o'zlari tomirini qisadi uni yana shu tahlillar haqida ingliz faylasufi jud aytadi men yigirmata o'quvchimdan so'radim yigirma yoshlar atrofidagi o'g'il qizlardan nechtanglar masihiylikka din tarzida e'tiqod qilasizlar har qanaqangi ma'noda bo'lsa ham deb ya'ni qay darajada amal qiladiyu qilmaydi undan qat'iy nazar nomiga bo'lsa ham masihiyman deydiganing nechtang bor desam yigirmata o'quvchimdan uchtasi javob berdi nomiga bo'lsa ham o'zini masihiy ekanligini aytdi deyapti hali bu endi haqiqiysi ham emas nomiga keyin yana yettitasi umuman bu mavzu haqida o'ylab ko'rmaganini aytdi o'zi biz kimmiz masihiymizmi yo <laughs> masihiy emasmizmi biz deb o'ylab ham ko'rmagan <laughs> ekan yigirmatadan yettitasi qolgan yana o'ntasi bo'lsa ular ochiqchasiga masihiylikka qarshimiz deyapti endi o'ntasi qarshi yettitasi o'ylab ko'rmagan uchtasi masihiyman deyapti ular <laughs> ham o'zi bilmaydi masihiylik mai shundan kelib chiqib endi aytamiz shuning uchun ham biz bugun yevropa ahli kitob emas ba'zi odamlar <laughs> borku o'zicha ahli kitobni xotiniga uylansang bo'larkan go'shtni yesang ham bo'larekan mana qur'onda kelgan ahli kitob emas yevropa u ahli kitoblikdan qochib chiqdi o'rta asrlarda mana ular hozir sekulyar dinsiz jamiyat aksari atst endi to'g'ri yigirmata odamdan olingan ma'lumot bilan butun bir millatni hukmini qo'yilmaydi lekin haqiqat shu aslida qarasangiz boshqacha tahlil qilsangiz ham shunaqa natija chiqadi bu tushuncha bizni o'zimizda ham musulmonlarda ham bor shunaqa qiling maktabga borib masalan bitta sinfda yigirmata o'quvchi o'tibturgan bo'lsa nechtang bir haqiqiy o'zingni musulmonni bir namoz o'qiysan desangiz bittasi chiqar ichidan ikkitasi chiqar qolgani o'zi nima edi u deydi o'ylab ham ko'rmagan umrida aksari esa uni vahobiylik deb biladi namoz o'qishni ibodatni ya'ni bu hammasi nimani natijasidan chiqdi qarang masihiylik hayotidagi shunaqangi jamiyatmi islom hayotidagi shunaqangi jamiyat hammasi ana shu sekulyarizmning natijasi chunki u tushuncha hayotning hamma jabhalariga tadbiq qilindi 'ik yuorida yana odamlarni shu qay darajada dinsizlarashginligini tushuntirib g'arb yozuvchilaridan ko'rin aytadi men yigirma yoshlarimda muqaddas kitobni o'qirdim deyapti ya'ni injil yani, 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 demoqchi yigirma yoshlarda o'qigan bu injil o'qish dindor oilalarni farzandlariga tegishlik bo'lardi avvallar debdi ya'ni shunaqa tushuncha kelib qolganda haligi kanisiadan ajralgandan keyin injilni kim o'qiydi faqat dindorlarni oilasi o'qiydi xuddiki hozir ham qur'on o'qigan odam mulla deb nomlashadi mulla o'qiydimi faqat qur'onni bir potoh qilib qo'ymoqchi bo'lsatiova duo pato qilmoqchi bo'lsa mullani chaqirib kel deydi bittasi o'qiydigani de. yo'q o'z ichida ana shunaqa qilib qolganda bularnia ham injilni deyapti shunaqa tushuncha paydo bo'lgan bo'lgandiki dindorlar poplarni oilasidagi farzandlar o'qish kerak deyishardi u ham o'qiganda rasmiyatchilik tarzida o'qirdi haligi bizdagi qur'onni rasmiyatchilik tarzida doypato qilib o'qigandek men injil o'qirkanman uni ko'tarib yurishga uyalardim shuning uchun ishga ketishimda ishdan qaytishimda chunki odamlar ko'rib qolsa ustimdan kulardi deyapti xuddi shunaqaku bizda ham dinni kitob ko'tarib yurganini ko'rib qolsa birdan ustidan kuladi odamlar <laughs> mulla bo'lib qolibsanmi deydi keyin men shu muammoni yechish uchun injilni qog'ozga o'rab yashirib ko'tarib yuradigan bo'lib qoldim xuddiki uni ustiga muqova qoplab madrasaning kitoblaridagi bir <laughs> kitobdagi qilib ko'tarib yurardim deyapti uni odamlar <laughs> oldida ochmasdim bir <laughs> kuni yo'lda bir odamni yonida o'tirib qolib ochibman shuni bilmasdan shu payt qarasam xuddiki men bir faxsh ishni qilayotgandek menga o'qrayib qarardi yonimdagi odam degan injilni yani ochib o'qiyotganimni ko'rib qolib shu darajada bir yomon dinga nisbatan hali o'zini dini bo'lmasam ya'ni shunga nisbatan shu darajada nafratlik bir jamiyat vujudga kelgan ayni bulardan hech ajablanmang shuning uchun qur'onni yoqadi o'zidan o'zi kim nima deyapti unga qur'on nima qildi unga o'zi ham bilmaydi shu darajada dinga nafrati bor ana yani shular bugun shularni sustini emib katta bo'lganlar bizda mana maktabga hijob bilan borsa shu yani eshkallab ketaveradi o'zi ham bilmaydi nimaga bu darajada eshkallaydi hijobga ana yani shulardanda u xuddi bir farsh ish qilgandek eshkallab iş ketaveradi hammasi yani ana shu sekulyarizmni natijasi biz mana shu darsni qilyapmiz mana shu muammolarni asl ildizi nimaligini odamlarga tushuntirish uchun toki odamlar sarobdan suvni kutmasin ular hozir mana shunaqangi sekulaizmga asoslangan siyosat davlatdan dindorlikni kutadi sarobdan suvni kutish bu ular aytyaptiki menga xuddiki bir popga qaragandek mutaassib bir da'vatchi dindorga qaragandek qarardi deyapti bosam bir inchilni o'qigisi kelgan e, bu hech qanday pop emas bu odam endi shundan bilamizki hayotda o'sha ya'ni dinga kurashmaydigan sekularizmlar jamiyatlar hayotida ham kurashayotganlarniku yo'q qilib yubordi dinni umuman har xilidan ular ammo o'sha dinga ok. kurashmaymiz degani ham natijasi o'shandan battar bo'ladi baribir ular ham dinni hayotdan yo'qotadi oxir oqibat kurashmaymiz deb bu siyosat xuddi haligi siyosatga o'xshaydida yomon polis yaxshi polis siyosati deyiladiku bir jinoyatchini ma'lumotini olish uchun shunaqa ikkiga bo'linib oladi polislar biri borib uradi uni ikkinchisi himoya qiladi urma deydi shunda haligi bechora odam o'zi bilmagan holda de, urma degan odamni yaxshi ko'rib qoladi men tarafini olyapti deb o'ylaydi keyin unga hamma narsani gullab qo'yadi aslida ikkalasi kelishib oli chiqyapti bular natija bitta bo'ladi undan shunaqa ma'lumotni oladi mana bu sekularizmni ikkala jabhasi ham shunga o'xshaydi şey deyapmiz dinga qarshi sekularizm bilan shunchaki dinsiz biz degan g'arbdagi sekularizm mana shunga o'xshaydi rossiya xitoy unga o'xshaganlar umuman dinga qarshi haligi yomon polis vazifasini bajaradi bu yoqdan amerika keladi g'arb keladi keyin yaxshi polis vazifasini bajaradi ular biza himoya qilamiz dindorlarga boshpana beramiz deydi beradi ham lekin qarasangiz shunday hayotidan dinni sug'urib oladi anavi uyoqdagi sharqdagilar ehtimol o'chakishib sug'urolmaganda u sug'urib oladi shuni ta'sirini ko'ryapsiz hozir mana bizda rus bosqinidan keyin xalq bir asr rus zulmidan keyin ham mana shu dinga qarshi sekularizmda ya'ni dinni sekularizm yani. din yo'qotmagan to'g'rimi yo'qotmagan odamlar baribir dindor lekin g'arbga borib yashasin bitta avloddan keyin dinni yo'qotib yuboradi shunday tamom bo'ladi dini ana yani shu uchun buni xatarini odamlar tushunishi kerak o'zicha biznikilar o'ylaydi demokratik hayot bo'lsa bizda ham shunaqangi g'arbdagidek sekularizm bo'lsa din yaxshi bo'lib ketardi dindorlik bo'lib ketardi deydi hech qachon unaqa bo'lmaydi ikkalasi ham bitta nasijaga bir biridan yomon natijaga olib boradi endi bu hali o'sha kofirlarni hayotidagi holat bo'lsa o'zini musulmon sanagan davlatlarda ham xuddi shunaqa bo'lyapti hozi qarasangiz jamiyat ham baribir o'zini musulmon sanagan bo'lsa ham lekin sekulyar musulmon jamiyat bo'lgani uchun g'arbda nima muammo bo'lsa o'shanaqangi sekulyar musulmon jamiyatlarda ham xuddi shunaqa muammoni uchratasiz masalan farzand tarbiyasini eplolmaydi e, ko'cha kuyda maktabda chunki din yo'q madrasada muammo o'sha muammogacha qolaveradi demak bu masihiylikka qo'llanadimi musulmonlikka qo'llanadimi bir xil natijani beraveradi ana shu dindan nafratlanish mana shu yerda uchinchi bobi tugadi kitobni endi to'rtinchi bobga o'tamiz demak oldimizda yana ikkita bob bab, bor to'rtinchi va beshinchi boblar to'rtinchi bob nima haqida islomiy hayotdagi sekularizm endi shu paytgacha biz faqat hozir g'arb hayotidagi sekularizmni gapirdik endi o'zimizdan qo'shib biz misollar bilan islom olamidagini ham gapirib ketdik lekin asli kitobda kelmagan bu narsalar biz izoh qilib qo'shdik bu narsalarni mana bu to'rtinchi bo'lim faqat islom hayotidagi sekularizm ko'rinishlari haqida endi tabiiyki bu yerda ham yuqoridagi e, g'arb hayotidagi sekularizmda gapirganimizdek birinchi bo'lib islom olamidagi sekularizmni sabablarini gapiramiz yoki birinchisi ummat islom ham buzilganligi xuddiki masihiylik buzilgandek ikkinchisi masihiylikka qarshi yahudiylarni rejalari bo'lganidek islom olamiga ham qarshi yahudiy va solibiylarni rejalari yani ana shu ikki bo'lim haqida to'rtinchi bob bugun shundan birinchisini o'rganamiz faqat uki ummat islomdagi buzilishlar islomdagi sekularizmni birinchi sababi odamlar shu dinini yo'qotishligida islom olamidagi ilmiy o'troqlik sabab bo'ldi nima degani ilmiy o'tiroqlik xuddiki o'rta asrlarda kannisa o'sha o'zini injilidagi gaplarga uni to'g'ri tushunmay qanaqangi mutasib ko'rinishda yopishib olgandi keyin galileyga ham boshqaga ham hamma ulamolarga qarshi chiqdi ular shu uchun o'sha o'tiroq nazariyalari bilan rivojlanmay qolgan fikrlari bilan bizni tariximizda ham qarasangiz shunaqa bo'lgan abbosiylar asri oxirlarida ilmiy o'tiroqlik kuzatilgan usmoniylar asli boshlanishida mo'g'ullar bosqini u yoqdan solibiylar bosqini ta'sir qilib butun ummat tarzida odamlarda jaholat hukmron bo'lgan din bo'lsada garchi ya'ni va ilm o'tmishdagi torosni o'rganish bilangina cheklanib qolgan o'tmishdagi merosni o'rganish bilan uni zamonaviylashtirish yo'q bo'lgan zamonaviylashtirish deganda de asoslarga zid darajada demayapmiz de ko'p odamlar haligacha ana shunaqangi o'troq fikrda yashaydi masalan hozir men bir gap aytaman qarang biz islomni hozirgi zamonga yaroqli tarzda yangilab ko'rsatib berishimiz kerak ana shu gapni takfirchi havorijlar ridda deydi bu gap esa aslida sekularizm chiqmasligi uchun eng kerakli gap sekularizm nimadan chiqadi sen islomni faqat ana shu uchinchi to'rtinchi asrdagi ulamolar fikr qarashi bilangina tushunasan hozirgi zamondagaqa fikr qarash bilan islomni tushunmaysan shuning uchun keyin ular <laughs> keladida senga islom hozirga yaramaydi deydi ana shunday bo'ldi sha o'rta asrlarda kanisada ham masjidda ham shunaqangi tushunchadagi odamlar <laughs> ular <laughs> ana shunaqangi sa keltirib chiqardi bu gap agar <laughs> yuqoridagi gap islomni hozirgi zamonga moslab tushunishimiz kerak deganda asoslari nazarda tutilayotgan bo'lsa kufr deyish kerak yoki masalan biz hozir hozirgi zamonga moslab islomni alvalo valbaroni yo'qotib yuborishimiz kerak demokratiyaga rozi bo'lishimiz kerak shirk shirkka kufrga desa ana bunda kufr gap bu lekin hozirgi zamonaviy hayotga islomni moslab tushirish deganda qonunlar borku ana shu narsalarga shariatdan dalillarni topib odamlarga ko'rsatish kerak qur'ondan sunnatdan ana shunda odamlar ki tushunadi islom yarashini degan ma'noda aytsa bu islomni himoya qilish uchun aytilayotgan gap bo'ladi bu misol uchun sizni qo'lingizda davlat bor tasavvur qiling sizga aytishyaptiki islomiy davlat qilaman derekansan qilda islomiy davlatingni biznigi yo'l harakat qoidalarini bizni qonunlardan foydalanmay chiqarib ber deyapti sen islomiy davlatsan bizni qonunlardan foydalanma deyapti chiqarib bera olasizmi siz o ana uchinchi asrdagi ulamolarni fikri bilan shu hozirgi yo'l harakat qoidalariga dalil chiqarib bera olasizmi berolmaysiz uni iloji yo'q moslashishiz kerak bo'ladi hozirgi zamonga tushirishiz kerak bo'ladi a tushirish uchun esa anai qoloq fikrni tashlash kerak har qanday bidat zalolat islom komil bo'lgan o'n asr avval al akmatulakum dinkum degan bironta qonunga muhtoj emasmiz qur'onni o'zigina bizga dastur mana shunaqangi kallalarni yo'qotish kerak bo'ladi uchun iloji yo'q shu oyatlar hadislarni olib mana konstitutsiya darsida biz qanday qildik mana shunaqa narsani qilishingiz kerak bo'ladi odamlarga ana shunda tushuntirib qanoat bera olasiz quruq u baqiriishingiz bilan sizni odamlar tushunmaydi islom hozirgi zamonga yarashini qanoat berishiiz kerak qanoat mana dalil mana yarashiga deb ilmiy o'troqlik degani mana shu o'rta asrlarda mana shu narsa yo'qolgandi masalan odamlar haligi hanafiy mazhabi bo'lsa abu hanifa rahmullohga nisat berilgan fihl akbarni o'rganadi keyin muxtasar o'rganadi hidoyani o'rganadi bo'ldi ana shu din desa ana shu uchta sarh kitobni aylantirib o'qiyverishni tushunadi uchta sariq kitob bosh ustiga lekin qanday hozirgi zamon muammolariga javob beradi u ishi yo'q ularni masjidda o'tirib olib aylantirib o'qiveradi ana shuni ana shundan keyin sekularzm vujdga keladi bu javob berolmaydi den deydi endi o'sha asrlarda yevropa hitob bilan oldinga rivojlanib ketyapti ilmiy sohalarda hamma jihatdan ya'ni kanisadan uzilgandan o'sha ilmoniylik sekularizmni qabul qilgandan birdan rivojlanib ketdiku ki yevropa buni ko'rgan bizni ichimizdagi zaiflar iymoni zaiflar o'sha havas qiladiku yevropadagi hayotni ular o'yladiki yevropa qachon dinidan ajralib sekulyar jamiyat vujudga keltirganda rivojlanib ketdimi ha kanisaga tovbe bo'lib turgan paytda qoloqmidi ha ha demak biz ham hozir musulmonlar rivojlanish uchun nima qilishimiz kerak sekular jamiyat ujudga keltirishimiz kerak masjiddan uzilishimiz kerak degan tushuncha paydo bo'ldi yevropaga taqlid qilib ular aytardiki kanisa yevropani hayotiga qanday javob berolmay qolgan bo'lsa zamonaviy hayot muammolariga masjidlaring ham eski sariq kitoblaring ham zamonaviy hayot muammolariga javob berolmaydi dedi chunki haqiqatdan o'shani hozirga tushirib beradigan odamlar deyarli yo'q edi bo'lsa ham barmoq bilan sanarli edi ana shu uchun keyin yevropada qanday jamiyat sekulyarlashgan bo'lsa bizda ham jamiyat xuddi shunday sekulyarlashdi natijada musulmon davlatlar yevropadagi kofir davlatlarga osongina o'ljaga aylandi qiynalib bosib kelib masihiylashtirish shart emas endi ularni avval masalan solibiy hamlalarda yevropa shunaqa qilib hujum qilardi musulmonlarga masihiylashtirmoqchi bo'lardi endi esa qaradiki unga hojat yo'q sekuli aralashtirib qo'y tamom bo'ladi o'zi ana shunday qilib birma bir davlatlar bosib keldi hatto haramayngacha yetib keldi ular haramayngacha o'zlarini odamlarini qo'yib ketishdi britaniya kelib keyin boradi usmoniylar mag'lubiyati ular oxirgi qal'asi edi musulmonlarni shu dindor bir davlat edida baribir qanchalik nuqsoni bo'lsa ham ana shu qulagandan keyin buni usmoniylar tarixida o'tdik xususan mana turkiyada tamomiy sekulyar ilmoniy davlat vujudga keldi jumhuriyat de turkiya degan ota turk boshchiligida ular hamma narsani uzdi eski dinga bogan bog'liqliklarni mana, yani. mana fransiya qo'zg'olonida kanisaga bo'lgan bog'liqlika qanday uzigan bo'lsa ota turk xuddi shunday qildi xilofot va dinga bog'liqliklarni hammasini uzdi arab tilidan uzdi odamlarni azonni hatto mana yo'q qildi turkcha qildi qur'on hatto turkcha o'qilinardi bu orada misrda mamlukiylar napoleon qarshisida mag'lub bo'ldi uni ham tarixda o'tdik mamlukiylar tarixida mamluklardan qolgan sulolalar keyin napoleon qarshisida u napoleon ham shunaqangi demokratik sekulyar davolarni ko'tarib kelib arab o'lkalariga tadqiq tadbiq qildi afrika o'lkalariga musulmon olam bo'lsa orqada qolib ketgan zamonaviylikdan dunyoviy sohalarda ham ana shundan jamiyatda ha o'zi to'g'ri ekan shekilli yevropacha bo'lish kerak ekan dindan uzilish kerak ekan rivojlanish uchun degan bir tushuncha paydo bo'ldi lekin islomiy bir qoida bor agar biz ichimizdan o'zi bir xatolik ketmas ekan hech kim tashqaridan bizni buzolmaydi bu islomiy qoidani qur'on sunnat dalili birinchi dalili qur'onda mana anfol surasida olloh aytadi olloh <laughs> odamzodga bergan bir inomni olloh o'zi uz o'zgartirib qo'ymaydi to odamlar o'z nafsida uni o'zgartirmaguncha ikkinchi dalil hadisdan bu qoidani rasululloh sallollohu alayhi vasallam aytganlar robbimga duo qildim uch narsani so'radim ummatimga ikkitasini berdi bittasini bermadi deganlar ummatimni de qahatchilik bilan halok qilmasligini so'radim berdi ularga tashqaridan bir dushman man hukmron qilmasligini so'radim berdi ularni hurmatini poymol qilmasligini so'radim berdi shu faqat bir birini o'ldirmaguncha dedi agar shunisi sodir bo'lsa bir birini o'ldirsa ichkaridan dars ketsa shundagina tashqaridan dushman hujum qila oladi ho'p bu qoidani bu yerda keltirishdan maqsad nima endi bizni mana g'arb sekuliyalashtirdi deyapmizku agar ichimizdan o'zi islomni tushunish bizda yo'qolmaganda g'arb olmasdi bizni mana shu oyat hadislarga binoan olloh bir qavmga bergan inomini o'sha qavm o'zi o'zgartirmaguncha tashqaridan hech kim o'zgartira olmaydi olloh ham o'zgartirmaydi uni odamlar o'zi o'zgaradi keyin olloh o'zgartiradi va o'zgartiradiganlarni boshiga tashlaydi shunda natija chiqadiki odamlarga ham o'zi yoqdi shu narsa ya'ni u g'arb kelib majburlab sekular qilib tashlamadi jamiyatlarni odamlarga yoqdi shu chunki ular shu g'arbdagi hayotdagi faxshga munkarga imkoniyati bor hayotni istab qolgandi odamlar misol uchun mana abdulhamidni aytdikku uni britaniya kelib fransiya kelib u o'zidan o'zi og'darib tashlolmadi mana shu xalq uni xalqi og'dardi uni o'sha britaniyani fransiyani gapiga uchib odamlar yoqtirardi o'shanaqangi hayotniyani shuning uchun ham biz hozir ana yani shu islom olamidagi sekulyarlashishni ikki bosqichga bo'ldik birinchisi islom olamida o'zi ichki yemirilish ikkinchisi yahudiy va solibiylarni roli ana shu ikkinchiga qo'yapmizu yahudiy solibiylarni rolini sababi yani mana shunda birinchisi o'zi ichki tomondan yemirilish bizda hozir bir toifa odamlar bor muammoni negizini faqat yahudlar masonlarga olib borib taqadiku ha bu yahudlar xudo osin bularni yani ana shular qilyaptida hamma narsani deyveradi shuni tushuntirmoqchida hozir yahuding ham masoning ham hech narsa qilolmaydi agar ichki tomondan sen buzilmasang oding bun dalili unaqangi fitnachilar rasululloh zamonida ham bo'lgan sahobalar zamonida ham bo'ldi hech narsa qilisholmadiku demak shunga ko'ra aytamizki yevropada odamlar nasroniylik dinini buzgani yahudlarga qo'l kelib jamiyatni sekuriyalashtirishga sabab bo'lganidek islom olamlarida ham musulmonlar o'zini dinini buzgani yahudlarga qo'l kelib musulmon o'lkalarini sekuriyalashtirsiga sabab bo'ldi butun tarixni xulosasi mana shu hech kim tashqaridan kelib masihiylikni ham tashqaridan kelib musulmonlikni ham o'zicha buzibyubovermaydi o'zi buziladi birinchi buni qur'onda ham bitta dalil o'zi ketdi birinchi haqdan toyilib keyin olloh ularni ketqizib yubordi haqdan toydirib toydiribo endi bu buzilish ko'rinishlari qanaqa bo'ldi musulmon olamida birinchisi ulugiyat tushunchasidagi buzilish ya'ni iloh kim hozir aksar musulmonlardan so'rasangiz iloh olloh deydi ho'p o'sha olloh kim u aytadiki ha u bizni yaratgan ha nima qilishimiz kerak endi biz ibodat qilishimiz kerak unga ibodat qanaqa bo'ladi desangiz aytadiki namoz ro'za zakot haj va hokazo deydi ana shu iloh va ilohga sig'inish tushunchasidagi buzilish nima di bu to'g'ri tushuncha unda desangiz bu ibodat iloh ilohga sig'inishni bir qismi xolos ikkinchi qismi bor ilohni buyruqlari va unga itoat qilib unga sig'inishdi uki hokimiyat borasidagi ulug'iyat birinchi musulmonlarda mana shu narsa yo'qoldi iloh haqidagi to'g'ri tasavvur uki ikki jihatdan iborat bo'ladi ilohga sig'inish ibodat tarzida sig'inish hukumat tarzida unga sig'inish hukumat tarzida unga sig'inishga endi dalillar ko'p uni o'rnida aytganmiz hukm darslarida gapirganmiz ayalloh ahkamal hakimin deydi masalan qur'onda de. olloh hokimlarning eng hokimi ana shu ikki jihatni tushunmaslikdan bittasini tushunishdan jamiyatni ichida shunaqangi hukumatni dindan ayraydigan sekulyarlar vujudga keldi sanaf ulamolariga qarasang tavhid haqida gapirar ekan ikki qismni gapirardi salaf ulamolari o'tmishdagi ulamolar nar tobinlar taatobin birinchisi tavhidda itoat tavhidi deb gapirishardi de. hokimiyat tavhidi deb gapirishardi de. ikkinchi tavhid iroda va maqsadlar ya'ni ibodatdagi de tavhid deb gapirishardi de. hozir siz tavhid kitobini o'qiysizda o'tmishda ulamolar tavhid haqida bir juda chiroyli gaplarni gapirgan tavhid bir ozuqa degan o'sha hisni topolmaysizku hozirgi tavhid kitoblarida ana shuni sababi nima masalan bizham misrga birinchi borgan paytimizda shunaqa tasavvurimiz bor edi tavhid ilmini o'qisak iymonimiz jo'shib ketadi yangicha odamga aylanib qolamiz deb o'ylardik kitobi de tavhidni o'qisak yoki shunga o'xshagan tavhid haqidagi kitoblarni o'qisak unaqa ruh yo'q faqat shu sher kufr va hokazo shunaqa narsalar ana shuni sababi tavhidni faqat ibodatga qaytlab qo'yishda xususan madhaliylarni mana shunda roli bor tavhid tahidni bahr chahr qiladi nimani o'rgatadi faqat qabrga sig'inmaslik tavhidi avliolardan madad so'ramaslik bu bir qism xolos ikkinchi qismi bor tavhidni uni asli birinchi qismi desak ham to'g'riroq bo'ladi o'zi uki hokimiyat tavhidi butun insoniyatni qonunlari boshqaruvini olloh chiqaradi insonga tavhid haqida ruhni tavhiddagi bir ozuqani ana shu tavhid beradi aslida hokimiyat tavhidini tushunish ya'ni ana shuning uchun qadimda ulamolar buni tavhidiyatul uzma deb bu nomlardi buyuk tavhid deb yani. yo'qolib ketdi odamlardan u tavhidning xulosasi rasulullohning mana bu so'zlarida jamlanadi la fi masiyatil xoliq ana shu tavhid mana xoliqqa masiyat bo'lgan o'rinda hech qanday maxluqqa itoat yo'q ota onami u maxluq davlatmi ustozmi kim bo'lsa ham ko'ryapsizmi mana bunaqangi tavhid shu odamni qalbi istagan tavhid bunday yuragingizga bir suv sepadi muzdek bo'ladi ha mana shu e narsa kerak edi o'zi deysiz hozirgi tavhidlarni qarasangiz falsafa xususan mana bunaqangi bidat toifalaridagi tavhidni qarasangiz mantiqdan keladi ilmi kalomdan keladi odamlar uni o'qib chiqadi quruq falsafani o'qib chiqqanday bo'ladi ruh yo'q va و... mana bu so'zi ollohni mana yana الله... ان... sizlar o'zinglarga robbiyglardan nozil qilingan narsaga ergashinglar undan boshqa narsalarni avliyo tutib ergashmanglar ana shuni ichiga qonunlar ham kiradimi robbiylardan nozil qilingan narsani ichida qonunlar ham bormi ha ana shunga ergashishni chaqiryapti undan boshqa narsalarni avliyo tutib ergashib ketmanglar unga deyapti mana bu ham musulmonlar unutgan katta tavhid bir davlat uni ustiga chiqib olgan bo'lsa endi o'sha davlatga itoat qilish kerak deb yuraveradi ollohga ergashishga zidmi yo'qmi man qaramaydi mana shuni tasdig'i mana bizda o'zimizda endi qatag'onga uchragan ulamolardan boshqa masjid minbarlarida hokimiyat tavhidi haqida gapirganini eshitasizmi qatag'onga uchragan ulamolar gapirdi to'g'ri o'lib ketdi qochib ketdi tashqariga nechtasi otildi yana ketdi o'shalardan boshqa deyapmiz hech kim gapirmaydi asli esa katta tavhid mana shu shundan odamlar ibodatni hokimlarga beradigan bo'lib qoldi podshohlarga yoki mazhab ulamolariga yoki sufilar bo'lsa o'zlarining mashoyihlariga pirlariga yoki aom xalq ko'zbo'yamachilarga shu shuollohga berilishi kerak bo'lgan itoat tavhidini ana yani shu yuqorida aytiliganlarga berishdi işte odamlar o'rta asrlarda islom olami uchta katta davlatdan iborat edi hindistonda mo'g'ullar davlati boburiylar ya'ni tarixni o'tdiku eronda safaviylar davlati bularni tarixini o'tdik keyin o'rta yer dengizi bo'yida usmoniylar davlati islom olami yani ana shu uchta katta davlatdan iborat endi birma bir qarang bu davlatlarda odamlar din haqida tasavvuri nima edi birinchi safoviylar irondagi davlatni qarasangiz u nomiga musulmonlar davlati bo'lgan aslida shiiy rofiziy ulamolar ularni murtad deb hukm qilgan zindiq deb hukm qilgan davlat u umuman dinga aloqasi yo'q imperiya u qadimgi fors imperiyasini davomi islom ko'rinishidagi o'zlarining mutaassib shiya imomlariga ergashadilar ularni ma'sum deb biladilar xullas ana yevropadagi kanisa hayotdan farqi yo'q bu hayotni poplarni ma'sum deb biladi va podshohlarni o'zgacha bir inson deb e'tiqod qilishadi safoviylar davlati ana shunaqa bo'lgan endi hindistondagi mo'g'ullar davlatini qarasang mo'g'ullarda boburiylar nazar tutyapti ularni ichida mana o'ring shunga o'xshagan ba'zilari chiqdi yaxshilari tarixida o'tdiku lekin aksari ular ham islom haqida tushunchasi juda bir zaif podshohlar edi boburiylar islom haqidagi tushunchalarga ularni xurofotlar aralashib ketgan eski zardushtiylikdagi aqidalar hindistondagi bidat xurofot aqidalari aralashib ketgan ular o'zi sof islomga kirmadi chunki ular abbosiylar asri nihoyasidagi sufizm bilan qorishgan buzilgan bidat xurofotga aralashgan islomga kirdi ular botiniylar va boshqa falsafiy fikrlar bilan ta'sirlangan islom edi demak to'liq ko'rinishdagi islomga emas o'sha asrdagi mavjud islomga kirdi shuning uchun ulardan aytmoqchiki kutmagan bunaqangi katta bir islomiy natijani ya'ni keyin musulmonlar ozchiligedi hindistonda hindus molga sig'inaydigan budparastlarni ichida ular bir katta rol o'ynamas edi ana shundan shariy qonunlar bekor bo'lib ketdi hozir bu mavzuga o'tib ketyapmiz sababi qanday qilib hukm islom olamidan yo'qolib ketganligini tushuntiryapti hukm tavhidi ya'ni safobiylar davlati yo'qolib ketgani sababi ular o'zi islomiy davlat emas boburiylar yo'qolib ketganining sababi ular o'zi islomni to'liq tushunibkirmagan o'sha şey, orin shunga o'xshaganlardan boshqasi yani. shuning uchun ham inglizlar hindistonni bosib olgach islomni tezda yo'qotib yuborish hindistondan oson bo'ldi ularga shariy qonunlarni yo'qotib yuborish ham oson bo'ldi buni o'zi rasululloh bashorat berganlar islom bog'ichlari birma bir, bir, bir uzilib boradi eng birinchi uziladigani hukm oxirgisi namoz deganlar har qachon bittasi uzilsa odamlar keyingisini ushlab qolaveradi mana shu hadisdan o'zi bashorat borki islomda eng birinchi unut bo'laydigan ibodat odamlarga hokimiyat ibodat ibodati mana shu zamonni ko'rdik biz hozir hokimiyatni ibodat desa odamlar nima deyapsan deydi qanaqang ibodat hokimiyat deydi rasululloh bashorat berib qo'yganlarana shuni odamlar shundiy ibodatligini unutadi deganlar oxirgisi bo'lsa u namoz bor bor namozni ham unutib yuboradi ya'ni unday bor ko'ryapmiz hozir namozlarda endi uchinchi davlat o'sha asrlarda ya'ni xalq e, musulmonlikdan sekulyarlikka chiqish asrlarini o'rganyapmizku hozir biz uchinchi davlat o'shanda usmoniylar davlati bu uchta davlatni aqidasi suluki jihatidan eng yaxshisi shular edi lekin ular ham xulofa ros dinlar manhajidan uzoqedi baribir endi tabiiy bu uzoqligi zamoniy jihatdan uzoq edi ular keyin lug'at uzoqligi urf odat uzoqligi buni usmoniylar tarixida o'tdik hech ularni bir xulofa rosh taqqoslab bo'lmaydi ulardan avvalgi abbosiylarni ham umumiylarni ham taqqoslab bo'lmaydi o'zi shuning uchun aytyaptilar mana to'g'ri shu usmoniylarni fazlini hech kim inkor qilolmaydi afzalligini ular yevropaga islomni kirishiga sabab bo'ldilar yevropani musulmonlar olamini qisib kelayotgan ikki amburni ambirni ikki tishini birini sindirganlar usmoniylar bo'ladi ya'ni xuddiki mana ambur bir narsani qisib sindiradiku yani ana shunaqa qilib yevropa tepadan shimol tomondan hozirgi turkiya hududidan pastdan afrika hududidan islom olamini siqib kelayotgan bo'lganda amburni ikkita tishidek o'shanda tepani sindirib bergan usmoniylar bilamizki amburni bir tishi singanda keyin kkinchi kishi o'zi hech narsa qilolmaydi shuning uchun pastda ham hech narsa qilaolmagan ollohni fazli avvalo so'ngra usmoniylar bo'lmaganda e, nimani yevropani niyati ana shu amburdek ikki tomondan qisib kelib shimoldan turkiya hududidan pastdan afrika hududidan o'tib makka madinani egallash bo'lgan ularni niyati qisib kelib makka madinani harob qilib islomni shu bulog'ini quritish maqsadi shu edi ularni alhamdulillah olloh shularni chiqardi usmoniylarni katta fazl bu shu amburni sindirdi ular nafaqat sindirdi balki o'sha yevropani o'zini hududiga islomni tarqatdi lekin endi hozir biz bizteki qismiga şey endi kiryapmiz mana usmoniylardagi ayblardan biri ular o'ta qattiq hanafiy mazhabiga mutasibligi asli hanafiy mazhabi musulmonlarni qoloq qilmaydi yoki hayotga javob berolmaydigan qilmaydi ammo mutaassiblik u mazhabga bo'lmasa ham boshqa narsaga bo'lgan mutassiflik ham odamni qoloq qiladi buni aytyapmiz mana masihiylikka bo'lgan mutaassibligi kanisani qoloq qildi asli masihiylik to'g'ri bo'lsa ham asli injil ya'ni yangi kitobga ergashish kerak edi qur'onga ana shunday qilmagani ularni qoloq qildimi ana shunga o'xshab mazhab asli qoloqlikka sabab bo'lmasada lekin ko'r ko'rona unga mutassiflik qilish boshqa ilmlar fanlarni boshqa mazhablarni o'rgatish o'rgatmaslik o'rgatishni oldini olish o'rgatmaslik o'shani ummatni quloq qilib qo'ydi usmoniylarda buni tasdig'ini nimada ko'rasan quloq qilib qo'yganni tasdig'ini masalan abdul hamid zamonlarida o'tdik tarixda abdul hamiddan yevropa konstitutsiya qabul qilishni so'rardi dunyoviy davlat bo'ldirdi ya'ni avvalda qarshi bo'ldi abdulhamid unga keyin konstitutsiya qabul qildi ana shu paytda o'sha konstitutsiyani tuzaydigan odamlar qarasangiz va konstitutsiyani moddalarida yevropanikidan ko'p jihatlari farqi bo'lmagan masalan parlamentlar saylov bilan o'tkazilishi xalifa saylov bilan tayinlanishi o'sha paytda konstitutsiya tuzish kerak bo'lsa ham agarchi mayli deylik ma. ho'p mana biz o'zimiz musulmoncha tuzamiz konstitutsiyani deb islom asoslariga teskari kelmaydigan tarzda tuzib beradigan odamlar topilmagan deyarli sabab ular bu yangicha narsani bidad deyishardi keyin ishtihod eshigi berkdir edi ular masalan o'zimizda ham shunaqaku mutasidlar sen ishtihod qila olishing uchun patvo bera olishing uchun bir millionta hadisni bilishing kerak ana ahmad gaplarni olib keladi uni saati bilan bilishing kerak qur'onni o'n xil qiroat bilan bilishing kerak shunday shartlarni qo'yishadiki undan shunday natija chiqadi siz o'sha eski sariq kitoblardagi gapdan boshqani gapirishingiz mumkin emas ekan degan gap chiqadi qur'onni tafsir qila olishing uchun uni hozirgi zamonga tushirib butun bir elliktadek tafsirni ko'rgan bo'lishing kerak mingta ulamo patvo bergan bo'lishi kerak senga joiz deb ijong kerak u kerak bu kerak xullas siz qurondan hozirgi masalalarga dalil olishingiz mumkinemas degan gap chiqadi hadislardan ham hozirgi zamonaviy masalalarga dalil olishingiz mumkin emas degan gap chiqarib beradi bunday tushunchani paydo qilgandan keyin hozir bu yoqdan konstitutsiya qabul qilish kerak degan bir holatga kelib turilibdi konstitutsiyani islomiy qilib tuzib berayotgan odam yo'q mumkin emas nima degan tushunca paydo bo'ladi bo'ldi to'g'ri yevropadan qabul qilish kerak ana shunday bo'lgan shu mutaassiflik bo'lmasa shu narsani oldi olinardi ehtimol mana shuni ko'rinishlaridan biri yana usmoniylardagi bir mutaassiflikni keyin bu ilmoniylikka sabab bo'lishini mulk majburiyat bilan odamlarga o'tkazilishi odamlar esa din ana shu deb o'ylashi keyin bu masihiylikdan farqi yo'q edi garchi buni usmoniylar chiqarmagan bo'lsada mulk majburiyat bilan o'tkazilishini undan avval abbosiylarda yani, ham undan avval ummoviylarda bo'lgan bo'lsa ham lekin bir odam bir ishni işte, qilgan o'tmishda kelajakdagi odam endi uni qilaverishligiga ijozat bermaydi baribir buni tan olish kerak mana kanisada odamlar imperatorlarni hukmni o'zini bola chaqasiga qoldirib ketaverishdan bezor bo'lib kanisa esa keyin o'shani oqlab beraverishdan bezor bo'lib ham kanisaga ham imperatorlarga qarshi fransiya qo'zg'oloni bo'ldimi odamlar ikkalasidan ham ozod bo'lishni istadimi xuddi shu jarayon shuning uchun ham mana abdulhamiddan keyin usmoniylarda takrorlangan olti asrdan beri bitta avlod usmoniylar avlodi u yaraydimi xalifalikka yaramaydimi undan qat'iy nazar ana shu xalifalikka o'tirib kelaveradi uni diniy muftiylar unga itoat qilish kerak qarshi chiqish bog'iylik deb oqlab beraveradi ana shu keyin xalqda yevropa xalqida paydo bo'lgan tushunchani paydo qildi uki biz qachongina xalifa va xalifani yonidagi dindorlardan qutulsak bunaqangi mustabid tuzumdan qutular ekanmiz fransiya qo'zg'oloniga o'xshagan şey qo'zg'olon kerak bizda ham deyishgan odamlar shunda agar mana bir uh, ulamolar bo'lganda o'shalar ko'p bo'lganda bo'lganda ham gap o'taydigan ular shuni shariat hukmi hukmiemasligini isbotlab berganda shariatda aslida hukm bunaqa qilib boladan chaqaga qolib ketavermaydi shariatda hukm shuro bilan bo'ladi hukumat ya'ni tashkil qilinishi sizlar ko'rayotgan bu narsa usmoniylar abbosiylar umaviylar qilgan bir bidat rasululloh sahobalar qilmagan bu ishni işte. deb tushuntirib berganda odamlar hukmni meros qilishni o'rniga saylovni qabul qilmasdi ehtimol odamlar hozir oldida ikkita yo'l borda man yo mana shunaqa hukmni meros qilinadigan imperiya yo saylov g'arbdan kirib kelgan uchinchisini odamlar bilmadi shuroni ana shu uchun birinchisi o'zi eskirdi jonga tegdimi mulk bo'lgan ko'rinishi ikkinchisini qabul qilishgan saylov bilan prezident saylashdi uchinchisini esa odamlarga tushuntirib berilmadi tushuntirib berilmasligi sabab esa siyosat usmoniylardagi ana shu podshohlik endi agar usmoniylar buni to'g'irlashda to'g'ri ular ham endi odam taxti boshqaga ketib qolishidan qo'rqqan masalan sho'ro majlisiga topshirsa xilofotn saylanglar deb usmoniylar oilasidan bo'lmagan boshqa bittadan saylab saylaborsa o'zi boshqa oilalarda tan olish kerak usmoniylardagi shijoat yo'q bo'lgan buni hatto abdul hamid zamonigacha ko'rasiz abdulhamiddagi bor shijoat islomga bo'lgan g'am o'sha vaqtlarda arablarda ham yo'q bo'lgan kerak bo'lsa ahli baytda ham yo'q bo'lgan shuning uchun ham xilofatni usmoniylik oilasida qoldirib turib shuroga amal qilish ham mumkin ediku masalan bitta odam o'zini o'g'liga qoldirib ketavermaydida usmoniylar oilasidan ham evet. mayli xalifalar usmoniylar oilasidan bo'ladi faqat ana shu usmoniylar oilasidan qaysini tanlashdi uni faqat o'tgan xalifa hal qilmaydi shu'ro hal qiladi deyilsa edi odamlarda ehtimol bu xalifalarga nisbatan nafrat vujudga kelmasdi bitta oilani ichidan tanlaniardi boshqa oilalarda yaroqlilik yo'q paytida bunga amal qilishni işte, zarari yo'q shuroni bitta oilani ichidan tanlash ya'ni xalifani shuro yo'l bilan bitta oilani ichidan tanlash endi yani kim kimdir aytishi mumkin o'zi shunaqa bo'ladimi shunday zamon kelishi mumkinmiki mü bitta oilada shu islomni boshqaruviga yarog'lilik bo'ladi boshqada bo'lmaydi bu mumkin bunaqangi mü, holat bani isroilni tarixida ham qarasak oli imron degan olloh qur'onda va nuhan va ala ibrohim va ala imron ala min ba'd alim olloh olamlardan nuhni ibrohim xonadonini ularni ichidan ibrohim xonadoni ichidan imron xonadonini tanladi degan bular bir biridan chiqqan zurriyotlar butun olimlardan olloh tanladi olloh o'zi eshituvchi biluvchidir ya'ni kim qayerga yaroqliligini eshitadi biladi shu oyat dalilki xullas bitta oila butun dunyoda o'sha o'zi islom olamini bayrog'ini ko'tarishga yaroqli bo'lishi bu bor narsa ana yani shu asrlarda hech kim inkor qilmaydi ahli bayt ham hatto yaroqsiz bo'lib qolgan abdul hamiddan boshqa islom olamini bayrog'ini ko'tarishga yorlik odam yo'q edi shu usmoniylik oilasidan boshqa ya'ni shuning uchun ham shuroni o'shanga cheklasa bu muammodan chiqilardi abdulhamidi yonida unaqangi darajada yetarlik ulamolar bo'lmagan yani? shuning uchun ham abdulhamid keyin o'sha fransiyadan kelgan konstitutsiyani qabul qilgan parlament tashkil qilgan bu ham mayli deylik lekin parlamentni saylov bilan tashkil qilgan yetmish foizga yaqini musulmonlar ya n o'ttiz foizga yaqini xristianlar yana uch to'rt foiz yahudiylar bo'lgan ovozga qo'yilngan hukmlar hozirgi demokratik jamiyatlardagidek to'g'ri keyinchalik abduhamid uni o'zi chidamay ketgan unaqangi konstitutsiyaga olib tashlagan bekor qilgan yevropa qo'ymagan yana tatbiq qilgan keyin xullas mana shunaqangi bir to'liq yaroqlik dastur taqdim qila olmagan ummat bunga esa o'sha mutasiflik sabab deyapmiz ya'ni usmoniylar aslida yevropadan ibrat olish kerak edi nimasidan yevropada imperiyalar o'sha o'zlarini masihiylik dini bilan bo'lsa ham qo'shilib qulashiga sabab bo'lyapti mulkni imperiya qilib olish endi islom olamida ham shunday bo'lmaydimi agar mulkni imperiya qilib olsak deb ibrat olish kerak edi lekin ular mana shu narsadan ibrat olmadi xalqqa voliylar tanlashga ixtiyor berish kerak edi ya'ni boshqa oiladanmi boshqa oiladan bo'lmasa o'sha oilani o'zini ichidan boshqa odamlardimi musulmonlar oilasini ichidan ya'ni tanlashga ulamolarga ixtiyor berish kerak xalq butun xalq uni hal qilolmasada xalq saylagan ulamolarga ammo ular shunday qilmaganidan g'arb shundan foydalandi ya'ni o'zini hayotida xalqqa ixtiyor berganidek bu musulmonlar hayotida ham xalqqa ixtiyor beringlar deb shunaqangi chiroyli davoni ko'tarib chiqdi g'arb odamlarga yoqdi bu odamlar johil o'yladiki yevropa kelib usmoniylarni bizni boshimizdan olib tashlab undanda bir adolatli xalifa bermoqchi bizga xalifani tanlash ixtiyorini xalqqa havola qilmoqchi deb o'yladi holbuki yevropani maqsadi odamlarni shu sekulyarlashtirish demokratlashtirish edi abdulhamid bunga harakat qildi ya'ni xalqqa mana ixtiyor berishga lekin o'shani ham g'arbni bosimi bilan va g'arbn yo'nalishida harakat qildi rohimau alloh kechirsin u kishini bu ishini ya'ni yuqorida aytganimizdek saylov bilan harakat qilgan biz aytyapmiz hech qachon islomiy konstitutsiyada saylov bo'lmaydi bugungi kundagidaqa ikkinchi sababi usmoniylardagi o'sha e, ulardan keyin sekularizm vujudga kelishligini fiqhiy istinbotlar zamonaviy voqeliklar bilan hamnafas yurishdan noqislik qilgani yuqorida tushuntirdik ya'ni, yani, yani fiqhiy ishtihod zamonaviy zamonaviy masalalarga javob berolmay qolgan bu o'z o'zidan odamlarda nima tushunchani paydo qiladi din zamonaviy hayotga yaramay qoldi degan tushunchani paydo qiladi hop fihiy iste'bod zamonaviy voqealarga yaramay qolganining sababi nima islomda manbalar yetishmasligimi yo'q odamlar ishtihod eshigini bekitib olgani ishtihod eshigiga berkitishiga sabab bo'lgan narsa esa mushtahidlikni shartlarini qiyin qilib tashlagani bir millionta hadis bilish kerak yuqoria aytganimizdeko' xil qirotni bilish kerak uni biladigan odamlar yo'q bo'lgan bu o'n to'qqizinchi yigirmanchi asrlarda bir millionta hadis biladigan imom ahmadga o'xshagan unaqa odamlar yo'q edi ana shu uchun ular zamonaviy masalalarga javob berolmay qoldi o'sha paytda ba'zi munofiqlar g'arb tomondan kelib bizni ichimizga kirib bizni ishtihodni xataridan qo'rqitib iymoniylashtirgan ya'ni ishtihodni xataridan qo'rqitib degani o'ta qattiq gunohkor bo'lib qolasan sen qur'ondan gapirsang o'ta qattiq gunohkor bo'lasan hadisdan gapirsang deb qo'rqitib qarang maqsad nima odamlarni zamonaviy masalalarga qur'on sunnatdan javob berishligini oldini olish va keyin qur'on sunnat yaramayapti deyish a buni tushunmagan odamlar o'ylaydiki menga qur'onni bir qadriyatli qilib ko'rsatyapti bu odam qur'onni ehtirom qilishni o'rgatyapti de deb o'ylaydi shunaqa tushundgan odamlar bizda ham bor man azon yettita joyida kofir bo'lib qolasan aytsang fotiha surasini o'nta joyida kofir bo'lib qolasan qur'onni tafsir qilma kofir bo'lib qolasan deydi unda nima degan gap chiqadi shu din yaramay qolsin hayotga maqsadi shu ularni aslida islom komil shariat butun hayotni hamma sohasiga yaraydi xususan mana rasulullohga tushgan qur'on nizomi qiyomatgacha yaroqli bo'lib tushgan lekin ana shu shariatni hamma zamonda tiriltirish odamlarga topshirilgan u o'zi o'ladimi desangiz shariat ahkomlari shariat ahkomlari odamlarda unutib bo'ladi buni rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda ala aytganlar har yuz yil boshida olloh insonlarga dinn ishini yangilab beradigan odam jo'natadi deganlar yani mana shu dalilki komil shariat u o'sha şey eskicha ko'rinishda chiqib odamlarga zamoniga yaroqlilikni isbotlab berolmaydi o'zi komil shariatni o'zi ya'ni kim kerak ekan mujaddid kerak bo'ladi ana anqa odamlar alyom akmatulakum oyati borku axir din komil bo'lganku deb o'tirgan odamlar dinni himoya qilyapman deb dini din ziddiga ishlaydi u rasululloh aytyaptilarki mujaddid kerak yangilab berish kerak har yuz yilda chunki zamon rivojlanaveradi ummat islom bo'lsa deyapti birinchisiga iymoni bor edida ikkinchisi ikkinchisidan aksar odamni zehni g'aflatda edi ya'ni nima degani birinchisiga iymoni bor hal ali makala oyatlarini biladi hamma bizni dinimiz yaraydi qiyomatgacha hammasini biladi ho'p ekan qani hozir chiqib yaratib berchi shuni hozirgi zamonga tushirib berchi ana shu ikkinchisidan g'ofil odamlar deyapti yaraydi yaraydi deb baqirib o'tiraveradi qanday yaraydi isbotlab berolmaydi ana shundan o'troqlik go'tga keldi ya'ni odamlar o'tirib qoldida ilmiy jihatdan rivojlanmadi usmoniy davlatn xulofolari ba'zilari ulamolari ham ana shunaqangi tushunchada edi ular ishtihod iş ishiga berkdirdi uni o'tmishdagi merosgagina qaytlardi ya'ni sen o'sha abu hanifa -e rahlloni shogirdi abu yusufni imom muhammadni kitobini o'qi e o'sha -e ham yetadi hamma zamonga makonga deb ana shunaqa fikrlagan axir ular odam qanday qilib bu ming yil keyingi ming yil o'tib ketdi axir tasavvur qilyapsizmi abu hanifa imom abu yusuflardan keyin ming yil o'tdi undan ham ko'p ming yilga keyingi voqealarni qayerdan biladi ular qanday u masalalarga javob aytib ketadi ho'p chiq sen ham deyishardi lekin ular sizni chiqishingizga ruxsat berish uchun qo'ygan shartlari tushigizda ham his olmaysiz uni hali aytganimizdek bir millionta hadis bilishingiz kerak odamni bunday bir hozirgi zamonga qarab bir shart qo'yish kerakmi itihod qilish shartini kim biladi bir millionta hadisni oldi qizig' endi shu joyda o'sha shartni qo'yadida bir millionta hadisni bilishingizni sizga hozirgi zamonga moslab ijtihod qilishingiz uchun o'zlari hukumatga moslab istihod qilayotganda o'sha shartlar esiga kelmaydi hukumat nima desa o'shani qiladi hayitlarda oy ko'rish ramazon kirdi chiqdida oy ko'rish u narsalarda Şey bo'ladi itiodga qarab o'tirmaydi ana yani shundan bilasizki bular din g'amidagi odamlar emas bular yo biladi yo ba'zilari g'ofil bilmaydi o'zi bilmagan holda odamlarga din yaroqsiz degan tushunchani berish uchun xizmat qilayotgan odamlar bular yo bilib yo bilmay endi aytyapman odamlar bir ming uch yuz yil avvalgi hanafiy mazhabdagi kitoblarga yopishib olgandi o'shalarni o'rganish bilan mashg'ul hayot esa bir ming uch yuzdal e oldinga o'tib ketdi rivojlandb qancha qancha yangi masalalar chiqib keldi javob berish kerak unga musulmonlar javob berolmayapti natijada musulmonlar qo'lidagi mavjud fiq voqelik fiqhidan ojizlik qilib qoldi iftiroziy fiq esa o'zi umuman yo'q bo'lib ketdi nima degani u iftiroziy fiqq faraziy fiq masalan hozir hanafiy mazhabi haqida gapiryapmiz undi keyin shuni aytish kerak to'rttala mazhab ichida faraziy fiqhda eng ko'p gapirgan abu hanifa rohulloh bo'ladi faraziy fiqh degani o'z zamonasidan avvalda yashab faqihlik qilgan masalan falonday bo'lsa falonday qilish kerak bo'ladi deb aytib ketgan hali o'zi hayotda vujudga kelmagan voqealarga javob berib ketgan ana shuni faraziy fiqh deyiladi buni abu hanifa rahmaullohchalik boshqa bir mazhabda topmaysiz afzalliklardan afzalliklaridanu hanafiy mazhabini lekin qizig'i hanafiylikka ergashganlar ana shu hislatni yo'qotdi aslida abu hanifa rahullohdan mana shuni o'rganish kerak edi ular o'zini zamonasidan avvalda yurish kerak edi masalalarga javob berib abu hanifa rahimullohga o'xshab ular nima qildi iftiroziy fih yo'qolishini qo'ying voqelik fiqi yo'qolib ketdi ular bir ming uch yuz yil orqada qolib ketdi fiqda agar hanafiy mazhabiga to'liq amal qilishganda oldinda yurardi ular chunki abu hanii zamonasidan oldinda yurgan hozir ham mana shundan bir toifa odamlarga bir shubhasiga javob chiqadi nima emish biz qachon bir davlat qilsak keyin hal qilarmishmiz u davlat qanaqa qilib boshqarilishini sen davlat qo'lingga kelgan paytda u davlatni qanaqa de qilib boshqarilishini hal qilaman deb og'zingni ochib o'tirginingcha bir manhajing yo'q bo'lganda o'zi qo'lingdan olib qo'yishadi yana shuning uchun nima qilish kerak abu hanifa hanifi yo'nalishidagi bir uslub bu hamma masalada oldinda yurish kerak shunda siz qo'lingizga kelgan imkoniyatni o'zi kutib turgan hamma narsangiz tayyor bo'ladi foydalana olasiz endi bu gaplar haligi ibn abbos va boshqa sahobalardan keyingi gaplarga zid emas masalan bir voqea haqida so'rashsa bo'ldimi o'zi degan bu desa qo'y bo'lsin avval keyin bo'lsa keyin ko'ramiz degan u ehtiyoji yo'q masalalarda ammo ehtiyoj bor masalalarda avvaldan uni javob qilish kerak mana qotadi rohimaulloh tovben kufaga borgan paytda olim endi u kishi aholiga aytadi kim nimadan so'rasa so'rasin javob beraman deydi o'shayerda abu hanif ham bo'ladi majlisda o'rnlaridan turib aytadilar bir ayolni eri yo'qolgan darakz ayol erim o'ldi o'ylab iddasini o'tirib erga tegib ketgan yangi erga uylangan nikoh bilan nikohlangan va mahr olgan endi o'sha mahri nima bo'ladi deganlar qotadi shun bir jahli chiqqandak bo'lib aytadiki bu narsani o'zi voqelikda bo'lgandan so'rayapsanmi yoki bir bo'lmagan faraziy savol beryapsanmi deydi abu hanifa a shuni aytganlar faraziy savol beryapman degan bo'lib qolishi mumkinku shunaqa voqea voqeachunki hayotda bo'lmagan narsani so'rama deb javob bergach qotadi abu abua shunday aytganlarki biz bo'lmagan narsani so'raymiz vujudga kelganda tayyor turish uchun deganlar <laughs> shu ma'noda <laughs> gapni aytgan ana shundan olib aytyapmiz o'sha bugungi shunaqangi fikrdagi odamlarga ham nima kerak yo'q narsaga hali qanaqa qilib boshqarilishni uni konstitutsiyani o'rganib yoki qonunlarni o'rganib qonun tuzish deydi Ha, bu oson narsami senga bitta davlat qo'lingga berilsa keyin o'zi necha yil turadi qo'lingda u davlat olib qo'yilguncha keyin sen uni qonunni ishlab chiqishga ulgurasanmi tadbiq qilishga ulgurasanmi masalan umar ibn abdulaziz ikki yil yashaganlar shuncha islohot qilib tashlagan qarang ikki yilni ichida a senga o'xshab o'tirgan bo'lganda ha qo'limizga kelsa bilamiz deb ikki yilda nima qila olardi hamma narsasi tayyor bo'lgan shuning uchun ikki yilni ichida hamma islohotni qilgan bu iftiroziy fiq kerak narsa xullas ya'ni voqelik fiqi esa u shart usiz umuman hayot yurmaydi ammo mana bu mutlarda ana shu narsa yo'qolib ketgandi xususan o'sha usmoniylar asrini oxirlarida shuning uchun zamonaviy talablarga fiq javob berolmay ya'ni mana shu haqida mana o'zimizni gapimiz emas bu muhammad g'azzoliy aytadi qarang bu muhammad g'azzoliy misrlik shayx ko'p bugungi kundagi o'sha mutaassiblar o'zlariga shuni ur o'rnak qilib yotadi o'shalarni gapidan keltirilyapti hech bir vahobiy ham emas bu odam salafiy ham emas adashmasam ash'ariy ham bo'lsa kerak uzak. o'zi qarang yani, zamon to'xtamaydi deyapti odamlarga kundan kunga yangi yangi masalalar paydo bo'laveradi chunki odamlar yangi yangi fujurlarni paydo qilyapti inson jamoati borgan sari rivojlanyapti davlatlar jihatida ham o'zaro aloqalar jihatida ham idoraviy iqtisodiy siyosiy hamma sohada odamlar rivojlanib ketyapti endi din shu narsalarda hukmron bo'lib qolish uchun va hayot talablariga javob bera olish uchun karvon yo'lida davom etish uchun islomiy fiqhiy tafakkur rivojlanishi kerak bu islomiy fiqhiy tafakkurni qarasang muomalat maydonida to'xtab qolgan ya'ni o'sha eskicha fikrlarga qotib qolgan eskicha kitoblarga ishtihod eshigini yopib qo'ygan bir necha asrlar yopib tashladi ishtihod eshigini odamlar musulmonlar oxiri ishtihod eshigi sindirildi baribir ochildi ya'ni lekin uni kim ochdi uni g'arb ochdi musulmonlar ochmadi ishtihod eshigini ya'ni g'arb bizga mana bunaqangi sekulyar davlat demokratik davlat degan tushunchalarni de olib keldida keyin biz o'sha narsalarni qur'on sunnatga moslab berish uchun ichimizdan saroy mullar ishtihod eshigini ochdik keyin mana abu bakr roziyallohu anhu demokratik yo'l bilan saylovda xalifa bo'lganlar rasululloh zamonlarida o'zi demokratik davlat bo'lgan deb ha? bu ham ijtihodmi ishtihod lekin islom uchun ishtihot emas bu g'arb olib kelgan tizim uchun ishtihod mana shuni aytyapti yoki o'ta qattiq bir hojatlar uchun ochishdi istihod eshigini bir javob bermasa bo'lmaydigan masalalar uchun masalan samolyotda qanaqa namoz o'qish kerak sputnikda qanaqa namoz o'qish kerak javob berish kerak bu narsaga javob bermay bo'lmaydi au ha hech narsa demagan abu yusuf hech nasa demagan boshqa ulamolar ham hech narsa demagan bu haqida xullas ishtihod yo'q deb o'tirib islom foydasi uchun istihod qilishmadida g'arb foydasi uchun ishtihod eshigini ochdi keyin mana bu xulosa qilib biz aytdik muhammad g'azzoliyning so'zi demak shunaqangi mutaasiflikdan chiqish kerak ya'ni istihod eshiklarini yopish bosqichidan ho'p shu yerda to'xtasak bo'larkan bundan keyin masalan usmoniylar armiyasida bir tartib nizomsiz armiya edi o'sha armiyani qanaqa qilib tartiblash kerak mana hozirgi zamonaviy armiyada bir tizim nizom borku ana shuni usmoniylar fransuzlardan olishga britaniyadan olishga majbur bo'lgan chunki o'zlarida shuni ishlab chiqarayotganlar yo'q bo'lgan kiynuni zararlari ingliz fransuz mudarriblari kelib musulmonlar armiyasini boshqargan shuni şu, ortidan keyin yani, o'zi armiya musulmonlar qo'lidan ketib usmoniylarga inqilob bo'lishi shular haqida gapirar ekan bularni hammasidan maqsad mana yani shu islomiy fiqhni rivojlantirmaslik ana yani shunaqa davlat musulmonlarni qo'lidan da jamiyat musulmonlarni qo'lidan ketib sekulyarizm uni o'rnini egallashiga sabab bo'ladi shuning uchun bu gaplar gapirilyapti inshaalloh keyingi darsda mana shu mavzudan davom ettiramiz allohu alam <laughs>